Assalomu alaykum. Kim aytgani esimda yo'q. Hayot hissiyotga berilganlar uchun tragediyadir. Tafakkur sohiblari uchun esa komediyadir dedi. Labruyere fikri. Menimcha adashmayotgan bo'lsam. Albert Einstein juda ko'plab insonlar tarafidan bir daho, favqulodda bir aql egasi sifatida tan olingan. Mana shu paytgacha yashagan bilim insonlari ichida eng mashhurlaridan biridir. Fizikani yaxshi bilgan, falsafani yaxshi bilgan, yozishni bilgan, yani bilimga ko'plab kashfiyotlar kiritgan. Endi mana shu bugun Einsteinning muvaffaqiyat sirlariga qiziqqanlar uchun bir suhbat qilmoqchimiz. Uning hayotga doir 10 ta tajribasi haqida bugun gaplashamiz. Birinchisi aytadiki, qiziqishlaringizning ortidan boring deydi. Ya'ni nimaga qiziqsangiz, uni orqasidan tushing. Meni alohida bir iqtidorim yo'q. Shunchaki qiziquvchanman. Qiziqqan narsamni nima qilmayman deydi. Orqasidan ketishdan hech ham charchamayman deydi. Qiziqishlaringizga nima sabab bo'lmoqda? Masalan, eng ko'p nimalarga qiziqmoqdasiz? Men nima uchundir ba'zi insonlarning omadli va ba'zi insonlarning omadsiz ekanliklari haqida o'ylayman. Mana shu sababdan ham yillar mobaynida muvaffaqiyat sirlari ustida bosh qotirdim. Kelgan xulosam nima bo'ldi? Kelgan xulosam juda ham oddiy bir xulosaga keldim. Sizni eng ko'p jazb etgan, qiziqtirgan narsa bilan shug'ullansangiz, albatta va albatta omadga erishasiz. Ozgina qiziqtirgan emas, jazb etgan. Jazb so'zini o'zini kuchi bor. Jazb etish. Ikkinchisi, azmni pulga sotib olib bo'lmaydi. Qarorni, to'xtamni pulga sotib olib bo'lmaydi. Juda ham aqlli ekanligimdan emas deydi. Shunchaki muammolarga duch kelishdan qo'rqmaganim uchun ham oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishdim deydi. Qo'rqmagani uchun, aqlli bo'lgani uchun emas, kuchli bo'lgani uchun emas. Va aytadiki, maqsadingizga erishmaguncha to'xtamaydigan darajada, qo'ymaydigan, tinmaydigan darajada sabrlimisiz deydi. Sizda bu sabr bormi deydi. Masalan deydi, bir pochta markasi, ya'ni manziliga yetgunicha konvertga yopishtirilishidan asosiy maqsadni bilasizmi deydi. Uni u yerda turishi u xatni qanchalik qiymatli ekanligini ifoda etadi, pochta markasini u yerda turishi. Siz ham deydi, pochta markasi kabi deydi, boshlagan ishingizga yopishib olingki, to manzilingizga yetib borguncha nima qilmang deydi, undan ayrilmang deydi. Endi uchinchisi shuki, biz asosan o'tmishni og'riqlari bilan, afsuslari bilan, kelajakni xavotirlari bilan yashaymiz. Ko'pchilik shunday. Einstein aytadiki, buguningizni yashang deydi. Masalan deydi, mashina boshqarib ketayotgan odam ayni paytda telefonga kelgan bir suratni diqqat bilan tomosha qila oladimi deydi. Razm solib, ipidan ignasigacha. Yo'q deydi. Chunki ikki otga bir vaqtni o'zida nima qilib bo'lmaydi deydi? Minib bo'lmaydi. Bir ishlarni bajara olamiz. Ammo hamma narsani bir vaqtning o'zida bajara olmaymiz. Chunki ikkita ko'zimiz, ikkita qo'limiz, ikkita oyog'imiz bor, bitta boshimiz bor, bitta jismimiz bor, ya'ni. Shunday ekan, hoziringizga, ayni zamoningizga o'zingizni atang.
Bor kuch g'ayratingizni yashayotgan daqiqalaringizga, bajarayotgan ishlaringizga qarating, sarflang. Ya'ni imkoni yo'q narsalar haqida bosh qotirib, bor imkoniyatingizni nima qilmang deydi? Qo'ldan boy bermang. Imkonlaringizdan, bor sharoitdan boricha bor kuchingiz bilan foydalaning. Imkonlarni boridan boricha, sharoitni boridan boricha, lekin kuchni hammasini sarflab foydalaning. Hech narsa qolib ketmas. Har narsa tasavvur bilan boshlanadi. 4-chisi, tasavvuringiz sizga kuch beradi deydi. Tasavvuringiz sizga, ya'ni bizga kuch beradi. Bu qo'ygan maqsadlarimizning natijasini oldindan ko'rishga bo'lgan g'ayratimizdir. Ko'ra olishdir balki. Tasavvur kuchi bilimdan ham kuchliroqdir, muhimroqdir. Einstein shunday dedi: "Zakovatning asosiy ko'rinishi tasavvurdadir. Bilimda emas." Tasavvur kuchingizga ishoning. Tasavvur qila oling. Bu 4-chisi. Endi 5-chisi, biz nimadan qo'rqamiz? Xatolardan qo'rqamiz. Lekin Einstein aytadi, xato qiling deydi. Hech qachon xato qilmagan inson hech narsa qilmagan insondir deydi. Shunday ekan, xato qilishdan, yangi tajribalar orttirishdan, yangi xulosalarga kelishdan charchamasligimiz kerak. Endi xato qildiysa o'zimiz borib xatolarni ichiga otmaymiz, lekin inson bir harakat qilar ekan, o'zi uchun notanish bo'lgan bir yo'lda yurar ekan, xato qiladi. Agar hayot kitobini to'g'ri o'qiy olsangiz, xatolaringiz siz uchun qanchalik foydali bo'lganini anglab yetishingiz mumkin. Masalan, orqaga qaraymiz va biz qilgan xatolar kelajakda bizning hayotimizga qanday ta'sir qilganini o'zimiz uchun tahlil va taftish qilishimiz mumkin. Bu boyagi yuqoridagi nima 6-chisi, bu lahzada yashang deydi. Ya'ni bugunni yashang, boya ham shunga o'xshagan bir qism bor edi. Men kelajak haqida aslo o'ylamayman deydi Einstein aytadi. Chunki baribir kelajak kelajakdir u. Kelajakdir. Kelishi aniq bo'lgan, lekin o'zi mavhum bo'lgan. Kelajak haqida qayg'urishning eng to'g'ri yo'li haqida aytadi. Ayni yashayotgan kuningizni deydi, to'g'ri yashashingizdir deydi. Kelajak haqida biz nima qilamiz? Bosh qotirib, bugun xato qilishimiz mumkin. Einstein aytadi, kelajak haqida deydi, tashvishlanib bugun xato qilar ekansiz deydi. Qanday qilib deydi, ertaga kuningiz to'g'ri bo'lishi mumkin, ya'ni kelajagingiz to'g'ri bo'lishi mumkin. Kechagi kun ham, ertangi kun ham sizning ixtiyoringizda emas deydi, ya'ni o'tmish va kelajak. O'tmish uchun ham, kelajak uchun ham hech narsa qila olmaymiz deydi. Eng muhim on shu lahzadir. Dam bu damdir. Dedik-ku bizgilar. Endi 7-chisiga kelamiz. 7-chisi qadriyatlar haqida. Qadrlilik haqida. Insonni muvaffaqiyatli bo'lishidan ham ko'ra qadrli bo'lishi muhimroqdir. Mana shunga intiling deydi. Einstein aytadi. Agar qadringizni va qilayotgan ishingiz, qilgan orzuingiz, oldingizga qo'ygan niyatlaringiz, maqsadlaringizni qadrlasangiz deydi. Muvaffaqiyat o'z-o'zidan keladi deydi. Masalan, o'zini sevolmagan odamni boshqalar sevolmaydi. Inson eng avvalo o'ziga bo'lgan munosabatlarini to'g'rilab, o'ziga bo'lgan nimasini o'rniga qo'ysagina keyin u boshqalar tomonidan sevilishi mumkin. O'zini sevmagan odam boshqalarni seva olmaydi. O'zini sevmagan odamni ham boshqalar sevmaydi.
Men insani sevgi haqida gapiryapman. Bitta ishni qilarkansiz deydi, endi 8-ning turli natijalar kutmang deydi. Ya'ni telbalik shuki, har kuni bir xil ish qilib, boshqa-boshqa natijalar kutish telbalikdir deydi. Har kun bir xil shaklda yashab, bir xil yumush bajarib, turli natijalarga erishish, turli manzillarga yetib borish mumkin emas deydi. Agar hayotingizda nimalarnidir o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni, o'z munosabatlaringizni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi deydi. Shunaqa 9-inchisi 9-inchisi bilim tajriba orqali qozoniladi deydi. Bilim tajriba orqali qozoniladi. Bilim ma'lumotlardangina iborat degan emas. Bu haqida bilim degan bir ko'rsatuv, bilim haqida bilganlarim degan bir ko'rsatuv o'qiganmiz, uni ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni bilim bu ma'lumotlardan iborat degan emas. Bilimga tajribalar orqali ega bo'lasiz. Biror mavzuda bahslasha olishingiz mumkin, biror mavzuda bahslashishingiz mumkin. Ammo uni hayotingizning qaysidir jabhasida yashab ko'rsangiz, tajriba qilib ko'rsangiz, amalga oshirib ko'rsangiz, bu borada sekin-sekin bilimga ega bo'lasiz. Va 10-inchisi shartlarni o'rganing va yanada yaxshiroq o'ynang deydi. O'yin shartlarini mukammal darajada o'rganib olishga majbursiz bir o'yinga, ya'ni bu hayot o'yinida o'ynarkansiz, yasharkansiz, yurarkansiz, bu yo'lni shartlarini, bu o'yinni shartlarini yaxshiroq bilishga majbursiz. Shundagina hammadan ko'ra yaxshiroq o'ynay olasiz. Kecha bir film ko'rdim, filmda och bo'rilar tashlansa ulardan qutulish qanday bo'ladi deganda javob oddiy bo'ldi. Sen ulardan ham ochroq ekaningni his qilsang yutasan. Bajarishimiz kerak bo'lgan ikkita narsa bor. Birinchisi o'yin shartlarini o'rganish. İşte bo'lsin, hayotda bo'lsin, haqiqiy bir o'yinda bo'lsin, bu shartlarni o'rganish. Ikkinchisi hammadan yaxshi o'ynashni istash. Va yoki kechagi film ta'biri bilan aytganda hamma bo'ridan ochroq ekanligingizni, manzilga hammadan ko'proq borishni istashingizni his qilishingiz kerak va amalga oshirish kerak. Mana shu ikki shartni bajarar ekansiz, bajarar ekanmiz, muvaffaqiyat hech qachon bizni tark etmaydi. Bu nima degani? Hammadan ko'ra bu yutuqqa, bu muvaffaqiyatga erishishga men haqliroqman deyish to'g'ri bo'ladimi? Menimcha bu unchalik to'g'ri bo'lmaydi. Lekin men istayapman shu muvaffaqiyatga hammadan ko'proq erishishni istayapman deyilsa, unda biz haqli bo'lamiz. Bu muvaffaqiyat nima? Bu bizni orzularimizga erishish istagi, dinimizda mustahkam bo'lish istagi, ya'ni inson degan bir nomni ko'tarib yurishga har tomonlama loyiq bo'ladigan ishlarga bo'lgan intilishlarimizda bu bizni ham istaklarimiz, erishsak muvaffaqiyatlarimiz mana shular bo'lish kerak deb o'ylaymiz. Siz ham albatta bugungi Einstein tavsiyalaridan kelib chiqib tayyorlaganimiz bu suhbatdan o'ziga yarasha xulosalar, o'zingizga yarasha xulosalar chiqarasiz va kerakli joylarini hayotingizga nima qilasiz endi tatbiq qilasiz. Avval boshida aytganimiz fikrni yana bir bor takrorlaymiz.
hissiyotga berilganlar uchun, hissiyotlarga berilib yashaydiganlar uchun bu hayot bir tragediyadir. Tafakkur qilib, fikr qilib yashaydiganlar uchun bir komediyadir.